Havo almashtirib keldim-da. Mana, sizlarga turk choyi va baklavalarni olib keldim. Mazza qilib, qahva ichib, choylarni ichib, shirinliklarni yeysizlar. Keyin ishni ham qilasizlar. Men esa xonamda bo'laman, bo'ptimi? Ha. Yaxshi ishlanglar. Mayli. Voy, qaranglar. Oo, Opa, Ferit mana bu qahvalardan ichsa kerak-a? Qaniydi men ham Turkiyaga borsam. Feritni qidirib topardim. Rosa sevaman. namuncha shunaqa arzimagan qahvalarga og'zingdan suv oqadi. Shuncha yurib, aylanib, faqat shu qahvani ko'tarib ketdimi? Boshqa rahbarlar ishchilarga bayramlarda o'tirishlar qilib beradi. Tog'larga olib chiqib dam oltirib keladi. Bu bo'lsa qahva bilan aldayapti. Uyqusiramasdan yaxshilab ishlanglar demoqchi. Kosa tagida nimkosa degani mana shu. O'tiringlar ahmoqqa o'xshab. Voy, ajoyibsiz-a. Qayoqdan bizlarni o'ylab, shularni ko'tarib kelsa, siz aytayotgan gapingizni qarang. Yoqmasa ichmang. Menga kerak emas. Nima? Qahva ko'rmabmanmi? Men Meksikada yetishtirilgan haqiqiy qahvalarni ichayotganimda, sizlar hali qora choyi rangini chiqara olmasdan o'tirgandinglar. Mana, ko'ryaptimi? Ko'rdinglar, bel tomoni sal ingichkaroq bichiladi. Tushunarli. Xuddi rasmdagidek chiqarmikan faqat? Ularni o'ziga yarasha qandaydir siri bo'ladi-da. Chiqadi. U sirlarni hech kimga aytishmaydi. Xudo xohlasa o'xshatishga harakat qilamiz. Mana bunisi ham chiroyli ekan-a? Shunaqa rangidan olsak? Farangiz, bugun zarur ishlar yo'qga o'xshaydi. Shunga men ketsam bo'ladimi? Biz yangicha fason yaratyapmiz. Siz uni o'rganmaysizmi? Kelasi buyurtmalarni ayni mana shu fasonlar bilan tikamiz. Nimalar bo'lganini qizlardan so'rab olaman. Bilasiz, to'y boshlaganmiz. Shunga mol-yoyarga tayyorgarlik ko'rish kerak. Hali bozorga borishim kerak. Bilasiz, mendan boshqa hech kim yo'q. Unday bo'lsa yaxshi. Mayli, bora qoling. Yaxshi o'tkazinglar. Agar biror yordam kerak bo'lsa, Gulruh menga qo'ng'iroq qilsin. Xo'p. Xayr, yaxshi ishlanglar. Bunisi ham chiroyli ekan-a? Ha, mana shu yerini torroq qilsak chiroyli bo'ladi. Mana bu yerini esa chiroyli rang. O'zi bilib yordam bersa bo'lmaydimi? Shuncha bolalarga qarab turgan bo'lsa, biz bo'lisham mazza bo'lsa kerak.